هذا رسول الله هذا حبيب الله هذا رسول الله هذا حبيب الله هذا حبيب الله هذا حبيب الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor Mana bu Rasulullah programımızın 24. sahne görüşmələrini qızğın qarşı alırıq. Ben Abdullah Yalqın. Qadirli görürmələrimiz, həmənlər məlum bolğandək bu mübarək uluq ay başlanğan gündən tatib bugünkü günü kəgişə Rabbimnin iltifatı, rəhməti bilən hər günü şu saatlərdə ikranladı bulub kilodimiz. Şu süyümlük peygamberimiz, yolbaşçımız Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin yani şu birbirinden güzel ahlakını, iş hareketlerini hayatımızda özleştirip, özümüzün hayatını texinmek bu özgürlüş iyi boğan güzel ayda özümüzge bir nasıl koşalısak neme degan baxtlik müminlerden bulumuz inşallah. Şu niyeti başladık her bir programımız ma'lum oladek ayrım maxsus bir ünvan bilen ketiyotidi. İnşallah bugünkü programımız şuna oxşaş Resulullah ve kapırlar degan ünvan bilen mağamiz. Programımızın daimlik mehmini hammalar tanışıp boğan davetçi ustaz Şarq Türkistan Ölümalar Birligi a'zosi Habibullah Kösani'ni teklif qildi. Qimmatli vaqtdan chiqarib qadam tashir qilganlar uchun oldimdan ko'pdan ko'p rahmat etamiz. Sizlarga rahmat. Rahmatulloh razı olsun. Qadirli ko'rilmalarimiz hammalar ma'lum bo'lgandek programmamizni naq maydondan taqdirlayotdi. Programmamizga aloqador bo'lgan har qanday savol nimalar bo'lsa, uni ekran oldida chiqib turayotgan nomerlar orqali bizga yo'llashinglarni, yozishinglarni umid qilamiz. Shundaqla programmamizning ko'plagan qarindoshlarimizning foydalanishi uchun programmamizdan ko'plak ham bahrlab qo'yishinglarni umid qilamiz. Chunki yaxshilikni yetkazguncha shuni qilgan kishiga o'xshash ajr bo'ldi. Shundaqla bu oxirgi kunlarda sanoqli kunlar qoldi. Rabbimning bu ulug' kunlaridan buni texinbak qadrini bilib yashashinglarni bizga ham duo qilib qo'yishinglarni umid qilamiz. Bugungi temamiz ustoz deganimizdek Rasulullah ve kapırlar temasida to'xtalaylik dedik. Dünya bo'lib bugungi kungacha haqiqat bilan batil o'rtasidagi kurash hech bir zaman to'xtab qolmadi. Ham to'xtamaydi qiyomat qayim bo'lguncha. Haq bilan batil o'rtasidagi kurash. Shundaqla bu Allohning butun payg'ambarlari olib kelgan diniga iymon etquchilar bo'lgandek etmaydigan, buningga qarshi ish qildiganlar bor yoki o'zining boshqa e'tiqodi bilan yuradiganlar bor hamda. Albatta bu masalani ham to'xtalishimiz kerak bo'lganligi uchun bugun buni to'xtalsak, shu oldi bilan biz kafir degan nima bu hukmni bir aytsak. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Allah subhanahu ve taala uluq kunlarda hammamizdan qilgan taat ibadetlerini qabul qilsin. Allah subhanahu ve taala vatandagi mazlumlar qilgan duolarimizni va zolimlarni yer bilan yakson qilish bilan qilgan duolarimizni ijobat qilsin. Ve shundaqla bizningki mushu Rasulullahninki kishilar bilan bo'lgan kishilik munosabatini yaxshi o'zlashtirib bir sifatlik musulmon bo'lishga, bu Ramazan biz uchun o'zimizni isloh qilish, ish harakatimizni, gap so'zlarimizni isloh qilish bir ey bo'lsin inshaalloh. Hamda bu Rasulullahning kafirlar bilan bo'lgan munosabatini so'zlamoqchi bo'lsak, oldindan kafir degan kim u desak. Hamda kafir degandan ki musulmonning aksi yani Allah'a ve Allah'ın Resulü'ne inkar kılan ya ikisining birisini inkar kılan. Yani Kur'an'da kelgan barliq Allah'ninki kalamini itiraf qilmagan adamni kafir deymiz. Mesela İslam'da imanninki 6 şartı var deb qo'yamiz. Allah'a iman etish, Allah'ның farishtalariga iman etish, Allah'ның payg'ambarlariga iman etish, Allah'ninki kitabı iman etish, qiyomat kuniga iman etish va taqdirning yaxshi yomonligiga iman etish degan bir. Ana mushu shartlarga islomning asos 5 prinsip bor. İki shahodat, namoz, zakot, ro'za, haj qator mushuni tal to'kis inkor qilib qolsa bu kafir bo'ladi. Bu kafir. Endi bu kafir degan so'z arabcha so'z bo'lib,
arabcha so'z bo'lib, bir narsani yushugan yoki bunda yeb qo'yganni kafara deydi, kafir deydi. Ya'ni demak islomni bildi, islomning qanday din ekanligini bilib, Allah qandaqdir sabab bilan yoki hakovurlik qilib, yoki bir manfaatni kayni kirib, yoki bir sabablar bilan bu haqni yushirib, haqni qabul qilmagan odamni kafir deymiz. Bu kafir yoki masalan tug'ilishidan aslidan kafir bo'ladi. Ya'ni ichim kafir, teshim kafir, kafirlar bo'ldi. Ba'zi kafirlar bo'ladi, masalan munofiq o'xshash. Qilgan ko'rinishda musulmonda ko'rindi, ammo ichida kafir. Yoki asli musulmon tug'iladi, ya'ni musulmon jamiyat yashab, musulmon holat, musulmon bo'lib, keyindan islomdan yenib oladi. Buni murtad deb qo'yamiz. Mushni biz ham kafir deymiz. Xo'sh. Kafir degan mush. Bu yerda deb qo'ydigan gap hamda mush kafirlarningki darajalarimi o'xshamaydi hamda. Turlarga ayırsak mısın? Tür ayrımga hatta kufrning darajasi uchun. Masalan, ba'zi kafirlar va islomning haq ekanligini bilib turib, vastayqanata oyatda bor. Va jahadu biha vastayqanata anfusuhum. U ishchilarda islomning rostligini bilib turib inkor qildi Alloh. Ammo masalan, islom yoki yetmay qolgan, masalan ma'lum bir Afrikaning böcekleri deb qo'yamiz. Yoki islom yassimi, ya'ni to'g'ri islom yetmay, boshqalarningki islomni mandaq burmilgan shaklda yetib qolganligi bilan islomni bilib turib inkor qilganlarningki nimasi o'xshamaydi endi. Buni Alloh subhanahu va taolo hammasini o'z loyiqida hisobini oladi. Türlerge bölsek, qancha turga bölündü? Masalan, kafirlarning turlariga bo'lsak, hamda ulamolarimiz kafirlarni taxminan bir nechta turi bo'lgan. Shuning uchun oralig'imizda urush bo'lgan kafirlar, ya'ni dushman kafirlar deymizmi? Jang. Oralig'imizda maxsus arabchada muharibun deydi, o'tirimizda jangva kafirlar. Ya'ni musulmon bilan kafir o'rtasida qaysi bir yasini ko'rsa, o'ttirdigan yoki suqishdigan, urushdigan kafirlar bo'ladi. İkincisi ehli zimma deb qo'ydi. Bu musulmon davlatidagi azsalliq kafirlar. Ya'ni islom davlatida ular deydi biz bu dinni musulmonlarning himoyasida yashayotgan shu musulmon davlatidagi azsalliqlar. Xo'sh. Üçüncüsü mana qiliqi ahdi deb qo'ydi. Musulmon bilan kafir o'rtasidagi mana qiliqi nimba. To'xtam tuzishgan. Diplomatik munosabat bor. Diplomatik munosabat. Ya o halqi onun musulmon davlatda yaşmaydı. O başka davlatda yaşaydı. Biz başka davlatda yaşaymiz. Lekin o'rtamizda mana bir to'xtam kelishim, diplomatiya munosabat degan gap. To'rtinchisi vaqtliq tinchlik o'rnatgan kafirlar. Vaqtliq. Masalan, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Makkadagi Makka kafirlarning 10 yillik kelishim o'rnatdi. Ya'ni ahlul ahd degan davomli qiliqi. Davomli bir. Beshinchisi tinch aman ahlul aman deb qo'ydi. Bu halqi tinchlik berilgan kafirlar. Bunun degan gap, masalan, bizning davlatimiz bor, bir musulmon davlat. Kafir davlatdan bir musulmon, bir kafir bizning davlatga vizalib yoki bir musulmonning himoyasi bilan bir musulmonni kel bu davlatga seni men himoya qilma deb o'sha himoyasi bilan kelgan kafirda bu yerda 5 turga bo'ladi. Nima uchun bu 5 turga bo'linmiz degan chaqda bu kafirlar bilan muomala qilishda, shular bilan aloqa qilishda bir-biriga faqat o'xshamaydi. Buni bilish kerak. Masalan, urush holatidagi kafirlar, andan keyin musulmon davlatda yashaydigan assalliq, ya'ni kafirlar, andan keyin musulmonlar o'zaro mandaq bir diplomatik munosabat o'rnatgan kafirlar, andan keyin vaqtliq tinchlik kelishim tuzgan kafirlar. Andan keyin bizning yurtlarimizga vizalab yoki musulmonlarning himoya qilish asosida ruxsat olib kirgan kafirlar. Buni bilishimiz kerak.
Shuning uchun mushu har bir kafirning turlari qarab turib, buningga qilingan muomala o'xshamaydi. Xo'sh, endi bu turga bo'linadigan albatta qisqa dedik, buni ochsak, jiq mazmunlar ichilib ketadi, mishada to'xtatsak. Rasululloh kafirlar bilan qanday muomala qiladi? Rasululloh kafirlarni qanday muomala qilgan? Endi mushu kafir degandeklar nurg'unlarimiz ko'z oldimizga shu hozirdan tutib olsak, saladagandek, urdigandek, desaydigandek bir dushmanni ko'ziga oldimizga akvolimiz. Endi masalan kafirlar bilan bo'lgan aloqada tinchlik asas prinsipmi yoki urush asas prinsipmi desak, asli kafirlar bilan bo'lgan aloqa asli tinch. Tinch yashash. Urush istisnoiy holat. Yani biz o kafirlar bilan davomli urushib, suqishib, vaqirishib, to'lishib undaq emas. Chunki islom dini kafirlar bilan bo'lgan aloqani adolat va zulm qilmaslik asosida kafirlar bilan bizni yashashga buyurgan. Unda uncholar tarixdan buyon bo'lgan fathilar. Tamam, uni deyishimiz. Bu fathilar bekadan boshqa davlatga bordi. Deyishimiz, u siyosiy ahvol. Asli men dedim, asli kafirlar. Ama bu dinni yetkizish kerak-da butun dunyoga. To'g'ri, masalan dinni yetkizish maqsad urushib yetkizish emas. U shu vaqtida, masalan o'z vaqtida u bu temik kirsak jiq ahvollar bo'ldi. Ammo Rasululloh al-javatga qanday qaraydi bo'lsa, sen kafir musulmon bo'l. Ya bo'lmasa aslim taslim. Musulmon bo'lsang, salomat qolsa, bo'lmasa urush va oldingda. Yo'q, endi buni mundaqlan bir yerda tushunsak bo'lmaydi-ku. Oldindan men bir day, oldindan oyat لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلكم في الدين ولم يخرجكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Şunama ayet ne deydi? Sizlerinin dininglarni deb sizlarni urushmagan deydi. İkincisi وَلَمْ يُخْرِجُكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ deydi. Sizlarni jutunlardan qolamagan kafir deydi. Yani demek bunda degene devletimizdeki kişilik hukuka tajovuz qilmagan, dinimizga tajovuz qilmagan kafirlar bilan ularga yaxshilik qilib va ularga adolatparvarlik qilib yashashinglardan Alloh seni cheklamaydi dedi. Tamam? Demişqas Allah adolat ahlini yaxshi ko'radi deb. Hamda Rasululloh akram sallallohu alayhi vasallam dedi: "Ala man zalama muahadan aw intaqasa haqqahu aw intasaqahu haqqahu aw kallafahu fawqa taqatihi أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفس منه فأنا حجيجه يوم القيامة." Kim ki bu Müslümanlarla ahdi tüzüşken yani diplomatiya münasebet ornatkan bir kişini zulüm kılsa bir kafirine zulüm kılsa ya onun hakkını ele alsa ya ki onu gücü yetmeydiğin işini kılışka mecburlasa ya ki o intakasa diye onu intakasa diye kemsise ya ki onun hakkını onun ruhsuz ele alsa kıyamet günse men onun nemisi davaçısı deydi. O taraf durup dava qiladi. O taraf onun davaçısı emas. Yani o sen o kafirning qimidan meni ashunda qildi demoqchi Peygamber. Endi qarshingda meni bo'lsa dedi Peygamber. Tamam? Demek yani bu ayet bu hadislardan biz normal yoki diplomasiya munosabat o'rnatgan yoki biz birga yashaydigan kafir o'qasa mana bu bo'yicha yashaymiz. Tamam? Endi ikkinchisi islomningki nazarda umumiy jihatdan inson mayli kafir bo'lsin, musulmon bo'lsin, islomning nazarida inson ulug'. Buni o'zini walaqad karramna bani adam va hamalnahu fil barri wal bahri. Yani biz inson bolalarini ulug' qildik dedi shu. Hatta Rasulullahdan kelgan hadismi mana bu masalani ta'kidlaydi. Masalan Qays ibn Sa'd bilan Sahl ibn Hanif Qadisiyada bir jinoza o'tibdi. Ma'u Buxoriyda bu hadis mavjud. Shunda bir jinoza Qadisiya degandan-ki Ironning jutida hamda. Yani Majus o'tga ibodat qilgan odamlar. Shunda bir jinoza o'tibdi, ondan dast turib jinozaga bo'lgan hurmatini bildirdi. Bildirgandan keyin ular dedi, "Voy, ma yerlik odamlar" dedi. Ma yerlik odamlar degani demak bu majus, bu kafir demakchi. Degan keyin u ikkisini deb Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qashidan bir jinoza o'tibdi.
Peygamber Aleyhisselam ondan tudi faqila innahu yahudi. Allah'ın peygamberi o Yahud. Yahud yani kafir bizga nisbatan. Ma Yahudi debdi. Aleysat nafsan. O bir adam emasmi? Can emasmi dedi. Qaysi hadisligini bu hadis kitobi? Bu İmam Müslim naql qilgan hadis. İmam Müslim naql qilgan hadis. Rasululloh mushu asli sahobalarga mushu tushunchini mushu hukmni bermoqchisi. Masalan, Payg'ambar alayhisalom bir Yahudi islomning dushmani, musulmonlarning dushmani shu vaqtida. Shunda bo'lsa-mu, menda o asli biz insoniyatga baxt saodat olib kelgili, dunyoga tinch olib kelgili. Shunga Qur'oni Karimda udkhulu fis-silmi kaffa deydi. Asli bu yerda islomga o'lmadimiz tafsir qilib, islomga to'liq kiringlar deydi. Asli islam degan tinch amallik. Bütün tinch amallik hammadan kirish islomning maqsadi. Tinch amal bo'lsa, sen islomga kirgan bo'lsa. Chunki islom haqiqiy islom insoniyatga tinch amallik qilib keldi. Asli maqsad shu. Yani bir adam bu İslam'ın maqsadi mesela naqs degandek urushu, suqishu uning ayrim kelmas. Nurg'unlar siyosiy masala. Masalan, uni ustiga sildilar u chaqda da'vat qilish uchun usul shuti. Hozir davr o'zgardi. Hozir sunniy amralar bor. İnternet bor. O berib aytan suqishib musulmon da'vat yetkazib bo'ldi. Suqishlik maqsad nima? Da'vat yetkazishmi yo berib o'ltirishmi? Da'vat yetkazish. Hozir usul o'zgardi. Hazır dünyada o davet etkisinden de soğuşluğa dünya tüzümünün özgürlüğü. Çünkü vasıta özgürlüğü o. Şaraitinin, zamanının, makanının özgürlüğü falan vasıta özgürlüğü. O da kim değişmez inşallah eğer ayrım bulup kalsa. Mesela anan iken biz Müslümanlar şunu düşünümüz ki bu dünya rengarenk yani kafir mengu tüymeydi. Ne dedi Allah subhanahu wa ta'ala? وَلَوْ شَاءَ yani bu datalar dünyadaki o'xshashmagan iqlimlarni, o'xshashmagan turlarni buluşturup وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً Allah xalqan bolsa bütün insaniyatni bir ümmet o'xshash musulmon qabul etdi. Ya bo'lmasa kafirni boshqa planetda yaratsam yarataverdi Allah subhanahu wa taala. Shunda nima dedi? "Walakin la yazaluna mukhtalifin." Ular har xil rengarang bo'lib turdi deydi. Bu Allohning irodasi. Buni tushunishimiz kerak. Shunda Anadan keyin Allah biz bilimiz hesap kıyamet günse hesabını aldığını Allah. Biz xalqlarni dinga mecburlanishga buyurmagan. Qur'onda necha var. Qur'on necha mesela nima dedi? "Wa law sha'a robbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an." Agar Allah xalaq qilsa yer sharda hammasi musulmon bo'ladi. Vaqt imtihan tugaydi da. Bu dünyanın boğundan faydası yok. Dünyanın mayı tugaydi. Dapım ne dedi? Efe ente tukrihun nase hatta yekunu mu'minin. Sen kişilerini mu'min oluşkan mecburlamsa dedi. Demek mecburlaş yok. Mecburlar eğer o mecburlar olsa bizim onda Resulullah'ın hadisi qanday tushunadi? Umirtu an uqatila nase hatta yaqulu la ilaha illallah. Hatta yashhadu an la ilaha illallah. Hatta yashhadu an la ilaha illallah. Bu aşı Mekke müşrikleri qartılgan deydi bilmalımız. Lekin men nas dedi, nas. Nas şu, lekin nasda Peygamber Aleyhisselam kulu bilen şu Mekke'ni işaret qilgan deydi. Lekin Qur'oni Karimda ayet var. Li undira ummal qura ve men havla hada. Etrafdan ya ben dedim şunama bu ayet ayetini la ikraha fid din. Mecburlaş yok dedi. Mecburlamaymiz. Lekin davetni yetkazishga biz bütün can cehlimizden tirishimiz. Bütün melimizni, jinimizni Allohning bu dinidagi, yarishardagi har bir bujaqlargachilik, har bir uyguchilik, har bir binogachilik, har bir chidirlog'ichilik dinni yetkazish musulmonlarning majburiyati. Shuning uchun islom dini namoz qanday farz bo'lsa, har bir musulmonga da'vat qilish shunday farz. Bu bizning maqsadimiz bu xalqlar so'qishib, uni majburiy qilish emas. Biz da'vat yetkazishga majbur. Evet, bu Allah'ın dinini her yerde yetkazish bizning majburimiz. Shuning uchun dunyodagi kafirlarning 50% musulmon bo'lmaslik jinoyatini musulmonlar ustiga oldi deb Imom G'azzali rahmatullohi alayhi aytgan. Muhammad G'azzali dunyodagi kafirlarningki 50% musulmon bo'lmaslikqa asli musulmonlar sababchi deydi. Birinchisi da'vatni yaxshi qilmagan, ikkinchisi musulmonlar mushunda qaloqligi. Mushunda qilib islomga yaxshi vakillik qilmay, islomga yaxshi
temsil İslamның yaxshi elchisi bo'lmay, boshqalarning islomdan nafratlashini keltirib chiqargan musulmonlar, shuning uchun 50% kafirning kafirlik jinoyatini musulmonlar ko'tardi deb manda degan gaplar bor. Shuning uchun bu kafirlarning sebebi yok mu? Çünkü kendini kaldırış olsun, nurgun suikastlar olsun, toxtamay qildi ki kafirlar acizlik üçün Müslümanlar. Onun hesabı buldu. 50% şundaq deydi. Ama 50% kafirlarning kafir qilishgan musulmonlar biri İslamga yaxshi elchi bo'lmagan deydi. O'ylab baqsizlar, demisimi? İslam yolg'onga qilma deydi. İslam qaloq bo'lma, nadam bo'lma, jahil qolma. Nama İslam nayt ilg'or bo'l, adablik bo'l, axloqlik bo'l. O'zingning yaxshi ko'rganini boshqalarga yaxshi ko'r. Kishilarga ziyon solmas. Hozir nima qilyapmiz biz? Xo'sh. Demak shu hamdi. Shunga biz musulmonning majburiyati. Alloh nima dedi? Agar Alloh xolsa, oyat qo'y bu Sura Yunus 99-oyat. Wa law sha'a rabbuka la amana an-nasa kulluhum jami'an dedi. La amana man fil ardi kulluhum jami'an dedi. Agar Alloh xolsa, zimindagi barliq insonlar hammasi musulmon bo'ladi. Lekin sen kishilarni musulmon bo'lishga majburlamsan Muhammad deb. Shuning uchun imtihon bo'lgan ekan, bu yerda Alloh majburlamaydi, biz majburlamaymiz. Lekin bütün can jahlimiz, jinimiz, qinimiz bilan sapmuş, sağlam dinni yetkizish. Hozir sağlam nima? Ta'tir o'zimiz bilib olgan din emas. Sağlam, haqiqiy Qur'on hadisda o'ttirib qo'yilgan dinni yetkizishga biz mukallaf va shuning majburimiz. Buni bilishimiz kerak. Ammo biz yetkizgandan keyin ularning, ya'ni kafirlarning bu islomga yoki shu da'vatni yetgan kishining islomga qaytgan inkosini buni biz so'ra olmaymiz. İcabi inkas qaytaramdı, pasif inkas qaytaramdı, ondan biz sormaymiz. Şunda emas, "Ve in jadaluka faqul Allahu a'lamu bima ta'malun." Allahu yahkumu beynakum yawmal qiyamah fima kuntum fi takhtalifun. Mecburiyetimiz şu. Kıyamet günü Allah anın ekin öz hüküm çıkardı. Ama berip onun boynunu qilishini tanıtır, Müslüman bulsa, anda qilsa, munda qilsa degan gap yo'q. Ağlık ısıldığında mındak yapacağız hazır. Aşağıda sana Peygamber Aleyhisselam aslim teslim oldu. Bu her şu vaktinin Resulullah'ın şu bazı meselelerini şu devrinin siyasi, ictimai vaziyete qarab tushunish kerak. Uni akiliplar meyag sasak olmaydi. Ama umumi Qur'on hayat edisini biz unutup qalsak olmaydi. Umumi bir nim bo'lmaydi, qonun prinsiplar var. Tamam, bunu unutup qalıplam, ayetni parçalab ekiplam, o manda degan meyada manda qilishimiz kerak deb. Shu bunu da hem detaylash bor, masalan, burunqi olimlarimiz, ya'ni salaf ulamolarimiz, masalan, Abu Yamansiga bir narsa dedim. Düşmanlar bilan, kafirlar bilan bizning aloqamiz tinchlik asosimi, urush asosimi degan gapni men tinchlik asos dedim. Bu kimning gapi desizlar? Mutaaxir ulamolarning gapi. Ammo burunqi ulamolar urush aslida degan yerlarim bor. Lekin asas urush degan. Lekin u chaqning vaziyati bilan hozir biz davrimiz yashayotgan vaziyat o'xshamaydi. Burunqi urushlarda o'ylab baqsa, Rasululloh 23 yil jarayonni urush qilgan vaqtida o'lgan odamning soni 1000 bo'lmaydi. Tamam. Hozir bu qoral bu nim bilan ana degan men dedim. Lekin hozir davatlarda bu qoral bu nim bilan shu eng ko'p o'ltirayotganlar degan musulmonlar emas, kafirlar musulmonlarni o'ltiryotdi. Degan bütün dünya qarasak, nerede olsa qon yeringlarning hammasi musulmonlar ustiga yig'yapti. Yani şu holatda musulmonlar bizning eng qilgan ishimiz tinchlik tilashgan. Yo'q, masalan, urushning maqsadi tinchlik. Buni bilib qo'yasizlar. Urushning maqsadi tinchlik keltirish. Av ayri, masalan, birsini o'ltirsa, voy men sizlik berib tinchlik unda gap yo'q. Oyatda bor-ku, "Va iza atada alaykum fa'tadu alayhi misla ma atada alaykum." Sen qanchalik tajovuz qilsa, sen shunchalik tajovuz qilsa, bizlarga o'ng inking, sol inking tutib, yaqonga sil chaponni seppa degan bizning dinimiz emas u. Mesela, lekin mening deganim asli dinimiz normal kafirlar bilan o'tadigan gap bu. Urush jarayoni kafirni ikkinchi qatimda kelaydi ular. U ayri, mesela hozir bizning kommunistlar, Xitoy kommunistlari bizning vujudimizni bizlar hech qanday bir buzg'unchilik qilgan ishni hech kimni qo'yib buzg'unchilik qildi. Masalan, men bir 2 oy burun bir inson haqlari tashkilotining boshlig'idan ko'rishib qoldim. Shunda dedi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti inson haqliq aloqalar 120 qonun bor. Xitoy 120 qonun hammasi xiloflik qilibdi dedi.
Xitoy mana shuni hammasiga imzo qo'ygan deb. Bu ayrim gap, ammo normal, mening men deyotganim normal bir kafirlar bor. Ya'ni orliqimizda urush yo'q. Urush yo'q, kafirlar bilan qanday muomala qiladi? Asli umum din nima qaraydi? Bu ayrim. U agar birisi sizga tajovuz qilsa, sizni bo'zgatsa, o kafirkan, musulmon bo'lsa jang e'lon qilamiz uningga. Shuning bizning dinda jihadil bug'at deb tajovuzchilarga jihad qilish degan gap bor. O tajovuzchi musulmon bo'lsa-mu, agar sizning haq-huquqlarga, mol-mulklarga tajovuz qilsa, uning bilan jihad qilamiz biz. Kafir bo'lsa, albatta dada baldan so'ramaydi, ayol erdan so'ramaydi deb baya uningga. Bu ayrim gap. Tamam? Xo'sh. Shuning masalan islom dinidami va la taqtulun nafsallati harramallohu illa bil haqq. Sizlar nahaq hech qanday bir odamni o'ltirish bo'lmaydi deydi. Shuning orasida nafs degan kafirlar bor. Shu qatadi-ku. Ya'ni biz bu yerda va la yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu. Sizlarning boshqalarga bo'lgan, ya'ni bir qavmga bo'lgan adovatinglar sizlarni adolatni barpo qilishdan to'sqan bo'lsin deydi. Albatta. Yani bu dinimiz ma düşmanka deb adolatni qatlab nimani ostiga sep qo'yib qo'ymaydi. Albatta. Shariatni ostiga sep qo'yib qo'ymaydi. Bu dinimizning buyruqlari bu. Ya'ni shariatimizda adolat parchalanmaydi. Adolat mutlaq. Hamma odamga o'xshash yurgizilish kerak. Kafirga, musulmonga, boyga, kambag'alga. Mana bu yüzlügen misallar vardı. Hatta Xalifa Qasım'ı aldıydı, qazini aldıydı ki, onunla davalashquchi kafir olsa mı? Şunun hakkında xalifanınki qarşısına hüküm çıkarganda. Mesela o'ylab baqsan. Mushu islomninki tunji subhi davrida islomga eng dushmanlik qilgan ikki shaxs bor. Umar ibn al-Xattob, Abu Jahl. Umar ibn Hisham. İki Umar hamda. İki Umar islomga ajoyib dushmanlik qiladi. Lekin Rasululloh mushunga nima dedi? Allah maş iki Ömer'nin sana en suyumliginin birisini Müslüman kıpage. Ne iş olmuş birisini? Müslüman kıpage. Yani bizden asli maksat şu, kişilerini hak tuntuş, Allah tarafka işki dünyanın baksatidik ap çıkış. Hurafatlıktan, nadallıktan şuna. Mişad aşnaq Resulullah kalbini şuna gum saklamadı. Resulullah şu güyle bir dozaqtı küyüp, kül olab kitabı cevotladı demedi. Ey Allah şuna. Şuna ben de hemen hazırki bizniki musulmonlarga musulmonlarga aloqamiz hatto Rasulullahning kafirga muomalasidan o'xshamaydigan ba'zi ish shunchalik muomala qilmaymiz, muomala shunchalik sifatlashib ketdi, shunchalik nacharlashib ketdi. Inshaalloh buni deymiz-ku masalan. Shu bo'libmi yani inşallah biz 10 şey. Ya hatta Taif'ten çıkan vaxtida mana Allah alaydı perişte evetip veyran qıp deydi. Qıpqızlı kafir hem de aldı dedi ki. Özüge düşmanlık qan kafirlar. Yani bu İslam asli evladının neslden kep qalamı gidip ümit qildi Rasulullah. İslam asli kafirlar qanday qaraydi desa, kafir asli bir kesel. Kafirning ehtiyojı nimaga ehtiyojli? Doktor ehtiyojli. Mana musulmonlar şu doktor şu. İslam onun doğrusu. Müslüman şahsiyetçi emas. Müslüman şahsiyetçi. Özü bilgen bu göher bu hakikatni başka bilmey qalğanımı bilsin degan arzudan mahnası yo'qdir. Shuningga Payg'ambar alayhisalom mushu islomga kirmaganlar uchun og'rib qoldi emasmi? Voy mushunchalar haqiqat bo'lsa, ichinti. Shuni Qur'oni Karimda dedi. Fal nim dedi. La'allaka bakhi'un nafsaka ala alla yakunu mu'minin. Ularning mo'min bo'lmaslikqa xuddi o'zingni bir o'ttirib oldigandek, ya'ni o'zingni bir yerdan tashlab oldigandek mushta siqilsa, unda qilmadi. Yani Resulullah şu derecede içinde. Endi dedim ya da fala tezhab nefsuka aleyhim hasarat. Fala tezhab nefsuka aleyhim bunçik hasretlenme ola. Sen özünün bu yani bundaq qılıp sen içini bunçola hasretlen tolğuzup yani gam gussida yani sıkılıp yani ülep ketme. Hasretde aşında bu ketme. Nefsin kit qamsın, jinin kit qamsın dedi. Yani bundan neymi düşüdü o dese Resulullah Xuda şu kafirlarning şu musulmon bulanmağanlıqqa bu İslam dininden ibaret Allah'ın nimetiga musharraf ve muyassar bulanmağanlıqqa iç sıkılıp acayip bir xil his qildi ekanda şu Allah sab u derecede qilib ketma. U derecede qilib ketma. Deb şu ana men dedim lekin mushu Qur'oni Karimda aniqla men sha'a falyu'min
ومن شاء فليكفر. Yani la ikraha fid din kad tebeyyene rushd min el halqalı Müslüman olsun, halqalı kafir olsun. Dinde mecburlaş yok. Kad tebeyyene rushd min el gay. Hakikat batıldan aşkarı buldu. Haq nima, batıl nima aşkarı qilib qo'ydik. Gap aniq ketdi. Endi qalsan kafir ol, qalsan musulmon. Ama ham o'ylab baqsizlar, siz bir odamni majburiy musulmon qilmayman desizlar, ya'ni munofiq paydo qilinglar. Yani içinde kanaat bilen, içi haqiqiy içidan musulmonmiz munofiq degan shu ayni. Munofiq degan shu. Shuning uchun hamda bu asli. Shuni payg'ambar alayhisolamdan qaraydigan bo'lsak, masalan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Taifga chiqib qaytgan vaqtida kimning siyosiy panohligiga kirdi? Mat'am ibn Adining siyosiy panohligiga kirdi. Mana kafirlar qanday munofiq qildi? Masalan ba'zi chaqda biz ojiz bo'lib qolsak, ya'ni kafirlarning siyosiy panohligiga kirsak bo'lgan gap. Masalan hicret qilgan vaqtida Abdullah ibn Urayqitni o'ziga yo'lboshchi qildi. Abdullah ibn Urayqit kafir. Xo'sh. Masalan musulmonlar Mekkada qattiq ezilgan vaqtida musulmonlarni kimni qilishga batdi? Najashini qilishga batdi. Najashi xristian shu vaqtida. Kim musulmon bo'ldi deb qaraldi. Lekin Najashi shu vaqtning o'zida kafir tayna. Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam taqi payg'ambar bo'g'icha hatto payg'ambar bo'libmi 10 yil jarayonida kimning himoyasida yashadi? Tag'isi Abu Talibning iborat kafirninki himoyasida yashadimiz bilamiz endi. Tamam. Masalan Sa'd ibn Abi Waqqas og'rib qolgan vaqtida shu vaqtdagi arablardagi eng dangliq doktor Haris ibn Kalada degan kafirni qashqarib davolanib keldi payg'ambar alayhisalom buyurdi. Yani bu yerdagi biz yomon ko'radigan kafir kim u? Yani biz bilan harbiy olat turgan kafir kim u desa, bizga tajovuz qilgan, bizga aziyat bergan. Ammo dunyoning bir-birida o'zining ishini yap, o'zining nini yap turgan kafirga bizning majburiyatimiz da'vat yetkazish. Xo'sh. Ular olib berib so'qishish, urushish, vaqirish emas o bizning mazmunimiz. Bu endi. Masalan, Rasulullohning vaqtida, hilmiyat ajoyib bir gap aytaman. Rasulullohning vaqtida Najrondan Yahud umiki keldi. Najrondan Yahud umiki kelib Rasulullohning masjidiga kirdi. Masjidda Rasululloh faranglashdi. Şu an ularning ibodat qildi, vaqt qilgan joyda Rasulullohning masjidida Yahudlar ibodat qildi. Yani bir kafir o'zining ibodatini Rasulullohning masjidida qildi. Rasululloh chiqib o'g'irlamaydi, shirk keltirib o'lida to'liq ish yo'q. Yani bizning maqsadimiz güzel bir şekilde güzel ahlakımız, güzel texniklerimiz, güzel işlep çıkan mahsulatlarımız, güzel ideyalarımız, güzel iş hareketlerimizden davet etkiziş hazır. Hazır biz tel aksice çok ben dedim o bu din bir xil o'zgarib ketdi hazır. Dince o'zgarib ketdi. Biz şu qarab baqsaq qalaq taraf yaxshi o'qimaydigan o'zimizni ilm ma'rifat bilan qurollandırmaydigan, axloqiy jihatimi o'ylab baqslar, vaqiraydigan, to'laydigan, qo'shnimizga aziyat beradigan, tozliq ahamiyat bermaydigan bu ishlar asli sen qara, o van haqlarga islomni to'lab ig'izing bilan gap qilib yetkazgandan amaliy ish harakatdan bilan, ilm ma'rifating bilan, kuchli iqtisoding bilan, kuchli texnikang bilan dunyoga chiqish, uningda munoji da'vat yo'q. Uningda munoji da'vat yo'q. Çünkü dünyada hamma odamlar kuchliklarga qaraydi. Kuchliklarni taqlid qilishga urinadi. Kuchliklarning gap oqidi dunyoda. Nima uchun Amerika dollar dunyoning dollari bo'ldi? Nima uchun ingliz til dunyoning tili bo'ldi? Nima uchun butun Xitoyning mollari dunyoga yamirdi? Aslida buning hammasi sil biz qilgan ish qo'y. Shuning o'zi da'vat asli. Shuning Qur'oni Karimni o'qisizlar, Yusuf alayhisalom qanday da'vat qildi? Bir millatni, bir davlatni bir açarçılıktan qutuluş orqali da'vat qildi. Hammamiz ko'ramiz buni. Nima? Yusuf alayhisalom shuna qildi. Musa alayhisalomning da'vati ezilgan bir millatni zolimning qo'lidan qutuldirish jarayoni Musa alayhisalomning da'vati bo'ldi. Talut Jalutning da'vati,
Ana degan Sulaymon alayhisolamning da'vati. Qaraslar hamma da'vatga kash og'izda kapishib o'tirgan gap emas u. Da'vatning turlari, masalan, hozirgi zamonda kishilar eng kilgan narsa nima? Ilm, ma'rifat, go'zal axloq, insonparvarlik, taraqqiyot, gullangan iqtisod. Asli da'vat bu. Berib kap ishtining qarasa, ishtining pushqirishga yaqon ker, xalqlarga men dinni da'vat qilmasang olmaydi xalq dinni. Sen qarasa da'vat qilgan odam da'vat qilinuvchidan safa, ilm, nurg'un jihatdan ustun bo'lish kerak. Xo'sh. Sen o'zing o'ymatib turib, dondagi odamni men seni qutqizmayman, menga bu o'zing o'ymatim chiqadi men bu. Bu hozir men din dedim, o ta'tur hamda. Ta'tur bir ishlar bo'lyapti hamda hozir. Shuning uchun bu dinni shunday qiladi. Masalan, Payg'ambar alayhisalom kafirlar mehmonga chaqirsa baratdi, kafirlarni mehmon chaqiratdi. Buni biz o'qidik masalan. Payg'ambar alayhisalom bir Yahudi bola kesilib qolgan chaqda kasalni yo'qildimi, yo'qlamadi bu? Yo'qladi. Lekin shu kasalni yo'qlash jarayonini islomni yetkazish fursati qilib tanlab oldi Payg'ambar alayhisalom. Xo'sh. Nima? Bir qo'shnisi bor-edi, qo'shnisining bolasi Yahudi bola og'rib qoldi. Payg'ambar alayhisalom yo'qlab berib, sen bir iymon etib ol dedi. U bola iymon etdi. Bugun musulmonlar basima ulardan farqi yo'q yashab keldi shu. Ha, shu. Biz hozir Nada undan shu. Berib nachar axloqimiz bilan islomdan nafratlantirib yenib kelamiz. Shu gap. Bu nachar yeri. Xalqni ujudiga berib, xalqning nastiga qizil chiroqlari to'xtamay, shu yerning qonunlariga buzg'unchilik qilib, bog'chisiga kirib, mehnat qilib o'tib, berib beqavogan pulni yetib yeb ishlamay, xalqlar qarab, "Ma go'yla mushuna go'yka" deb islomninki obrazini tushirib yenib kelamiz. Her bir musulmon asli minib yurgan Qur'on jonliq islom bo'lish kerak. Islomni haq qanday ko'radi? Islomni siz men orqali ko'rdi islomni. Buning diqqat qilishimiz kerak. Gap qiling desa hammamiz xud ajoyib dabdubalik gaplarni qilamiz. Ammo ish harakatlarimiz, qilishlarimiz hammasi islomningki hech bir prinsipiga tushmaydigan gap endi. Masalan, bu mushu masalalarda mushu ikki bisliq harakat qilinayotganligi ko'rinmamdi masalan shu dunyoda degan masalan yer sharida ya'ni Tom, Jem bilmem ne ismlik bir insonlar, mahluqlar bir qanday ig'ir jinoyat odamni o'ldirib 5 kishi ashuna qilyapsimi? Ig'ir bir jinoyatlarni eski qiliqni qilsimi? Shu Tom degan bir mahluq yoki Jem degan bir inson qilibdi. Deb xabarlarga shu chiqadi, shu bir inson bilan tugaydi. Ammo Ahmad, Samat, Muhammad ismli birisi qilgan ekan, musulmon qilibdi deb musulmonga. Butun musulmonlar otib qo'ydi. Masalan, Yevropaniki bu qandaqsiga bu adolat bo'lsin bu? Uni hech qachon biz uni adolat o'rnak qilmadik-da ularni. Ular rasmiy ikki qism. Masalan, bu masalan g'arb dunyolari mush demokratiya, erkinlik deganni o'z davlat odamlarga berdi. Tamam. Sırık çıkıp gez bir an demaydi. Sırıkta mesela Amerika desek, en dünyadaki faşistler bilen Saudar mesela Mısır'ın alaydı. Bir zalimni yölep çıkardı. Az sayılan bilen halk arası kanunluk sanılan bir reisini çürübet şuna ama. Hoş. Dünyadaki en zalimler bilen birleşiyor o. Az nimede türmü kuranmasa, Amerika türmü kuranmasa, kanundan atlap için türmünü ne kurudu dese başka zalim devletlerin türmüsünü kurudu. Türmüsü eşya türmü kurudu. Guantanamo Amerika'nın içinde emas qo'yana. Tamam. Demek bular ishki bislik, ishki qo'shliq uni qildi. Bu qisa chunki mana ular shuning biz ularni kafir deymiz. Bizningki o'rnakimiz, bizning prinsipimiz Qur'on, hadis. Ular ani qandan keyin men ma'ni qilmaydi qo'ymaydi. Biz din buyurganini qilamiz. O ishki bislik qilgan obdan. Masalan, bularning demokratiya, adolat, o'zining davlat, o'zining fuqarolig'i sirli chiqib ketgandan keyin yani o'xshash şu barbaraligini va sheligini qiladi. Ishki biz qildig'ini rasandi. Andan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedik. Boshqalarni yo'qlab kesilib qolsa yo'qlab boradi. Hatto o'tgandim deb o'tdik, kafirlar uyga tamoq chaqasa, tamoq qilmagan. Bir majus parisi tamoq chaqirib, "Ma Oyshani apraymi desa, yo'q uzan keldi" deb kendini axir payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Oyshanizdan bag'aliq bildir. Ya'ni harom tamoq yetib bo'lmasa, halol tamoq yetib bo'lsa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam berib tamoqni yegan. Kafirlarga hadiya qiladi. Hadiya qilsa qabul qiladi. Bizim İslam tarixida bu nurg'un yerda ko'rdik. Masalan, Salman Farisi musulmon bo'lishdan burun
Rasulullah'ın qaşı xom kötürüp geldi ayna. Mavu sadaqat yani zakat dep Peygamber sallam yemey. Sahabelerge bölüştürüp berdi. Mavu hediye dep Peygamber sallam üzüm yedi, başkalarına berdi. Tamam. Andan keyin hammamiz bilimiz Peygamber sallallohu alayhi vasallamga Mariya Qibti anamizni amaliyotda Misrdagi bir amaldor so'g'at qilgan ayni. Rasululloh hadiya qilgan. Shundaqla Najjoshim Payg'ambar alayhisolamga hadiyalarni avatgan. Andan keyin Payg'ambar alayhisolammi uyda qo'y o'ltasa, Yahudi qo'shnimizni ochiq berdiңmi deb so'raydi. Masalan, Abdullah ibn Umarmi qo'y o'ltirib, shu Yahudi qo'shniga qo'yning go'shtini beradi. Nim deb bersa desa, Jibril alayhisolam Payg'ambar alayhisolamga qo'shnini tavsiya qilgan. Mazala Jibril yusini bil jar hatta zanant annahu sayuwarisu degan hadis. Yani Jibril qo'shnan bo'lgan. Vasiyat qilib mirosxo'r qilib qo'ygan o'xshayman degan hadisga asosan musulmonlar mushunda qilgan. Hatto kafirlarga sadiqa bersin bo'ldi deb. Zakat bersak bo'lmaydi. Normal saxovat emasmi? Shuni bersin bo'ldi deb. Ularning ko'ngli islom mayil qilish. Albatta. U bergandan keyin, masalan, bizningki bo'lgan ishini deb biray. Miyada bir Uyg'urlarning yotiqi bor. Rohat mehmonxonasi edi. Shu yerda bir ikki ayol ishlaydi. Shundan birisi og'rib qolib, nihoyat qiyinchilik qilgan chog'da mehmonxonadan bunga pul yordam qilibdi. O'sha 2 kun u ayol operatsiya qilinib, davolanib kelib, o'sha bir hafta bo'lib qoldi o'shqa. Men musulmon bo'lay deb kelibdi ayol. Asli xristian ekan. Men musulmon bo'lsam deb. Bergan pul 1000 lirajimi? 1000 lira pulni beribdi. Bu musulmon bakalan bir narsa berdi. Musulmon bu yaxshi bo'lsa men islomga kiray deb kelibdi. U nalikka chatalikmi? Yo'q, turkiyalik. Ha. Xristian. Ha. Rahat Zaytunburda Rahat mehmonxonasida ishlaydi. Xo'sh. Ben Rahat mehmonxonasining egilleri qiyin chiqqan ekan, bo'pti deb 1000 lira 2 lira olib yordam qilib ekan. Kesildaga men musulmon bo'laman. Bu musulmon nima degan yaxshi odamlar bular. Bu bizningki dinimizningki bizga bo'riyotgani bu asli. Ana degan sil billah dinimiz masalan qo'shnimiz kafir bo'lsa, yaxshi qo'shnidarchilik qilishga, aziyat bermaslikka buni buyurgan. Andan keyin masalan kafirlarning ilm setim qilish Payg'ambar alayhisalom normal ilm setim qilganlari bor. Albatta. Shunama. Andan keyin masalan ularningki ularda bilim bo'lsa, texnika bo'lsa, ulardan o'ginib foydalansak bo'ladi. Masalan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hijrat qilgan vaqtida aynan yo'l bildigan kafirni o'ziga qanday qildi? Yolladi. Yollab yo'l boshlamchi qildi. Demak bu mana bu nimalar qanday kafirlar desa hozir biz degan ya o'ttirimizda diplomasiya munosabat va kafirlar yoki bizning jutumizda yashaydigan asonliq kafirlar yoki bizning jutumizga sayohat uchun yoki ziyorat uchun vizab kirgan kafirlar yoki biz bilan ma'lum muddat tinchlik o'rnatgan kafirlar. Mana bular bilan bo'lgan aloqa bor. Tamam. Bu hamda biz keyin paranglashamiz-da ikkinchi bo'limda. Bizning vatanimiz Sharq Turkistondagi hech bir kafir bunday tinchlik sayohat kelgan deb ayrilmaydi-ku. Bu bizning davlatimiz qurilgan vaqtlarda ayriladi. U ayrim. Biz vizbaga vaqtida. Ma'u dushman bunday emas. Bu biz bilan urush altidagi kafir kirdi. Uning fuqarosi, askari, hamma narsa. Uning hukmi ayrim. Chunki uning fuqarosi bizdan so'rab kirish kerak. Chunki Sharq Turkiston tarixdan beri Turkning va Turkdan keyin musulmonlarning vujudi. Bu azaldan Xitoyning vujudi emas. Shunga fuqarosimi bizdan so'rab kirish kerak. Agar viza olmay bizning vujudga kirgan bo'lsa, uning jini, meli kapolatga ega emas. Buni inshaalloh deyishimiz, u dushman kafirlar o. Xo'sh. Vaqtimiz yana to'shib qoldi, chunki program yana nurg'un savollar bor, inshaalloh kelar soatda davomlashtirsak. Alloh razı olsun. Gayet güzel yoritib berildi deb qarayman inshaalloh. Rahmat. Qadrli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib programmamiz yana vaqtimiz to'shib qoldi. Yana bir eskartadigan narsa qadrli ko'ruvchilarimiz. Biz yani İslam bo'lib dünya tarixida hiçbir zaman musulmonlar hiçbir devletni, hiçbir ziminni Müslümanların tarixida işgal tarixi yo'q musulmonlarniki. Yani belki tunji qatim anlaganlar bo'lishi mumkin bu masala. Bir
Çünkü Müslümanlar nurgun ziminlarni egallab, islomni shu yerga yeyib qolgan tursa, hatto biz yashayotgan Turkiya masalan fath qilingan bir zimin. Müslümanlar tarixida ishg'ol tarixi yo'q, balki u ziminga Allohning adolatini, islomdan iborat bu adolatni olib kirib, shu ziminning fuqarolarini bu go'zal adolat qo'yniga olib kirish uchun shu zimindagi zolim, o'zining zolim hukmronlaridan u yerdagi xalqni qutqizish va fath qilish va Şoň hiçbir kitaplarımızda Müslümanlarning ya palani qo'mondanning pustani ziminni ishg'ol qildi degan bir tarix bir kitap o'qimaysizlar. Bunu faqat g'arbdagi islomga qarshi yozadigan yozuvchilarnikini o'qaysizlar. Müslüman palani xalifa pustani qo'mondan palani ziminni ishg'ol qilgan manchil deb. Ammo bizning tariximizda ishg'ol tarixi yo'q. Hech bir zaman Müslüman o'zi e'tiqod qilgan Alloh bergan bu dinni, bu go'zal shariatdan iborat bu narsani şu yerdeki şu tarixga yenib qarab baqsaq bütün tarixiy kitaplarda şu yerning fath qilinishimi nurg'un sabablarni ko'ramiz ham orqa ko'rinishda. Aşu yerdeki Hristiyan bo'lgan bo'lsa, masalan, shu Turkiyani deylik, İstanbulni o'z vaqtidagi o'zining Hristiyan hokimlaridan mishadagi Hristiyan xalqning yashayotgan zulmi aş dotpandiyat deb shu yerdagi xalqlar qaqshab ketgan ashlarning yozuvchilarini o'qiymiz masalan. Bu ham qarab baqayli tarixga. Ya men bu yerda men Hristiyan aşı özünki hakimlerining ustiga kiygan pop kiyimlerini ko'rishdan Osmanlı xonadonining odamlarininki aşı ustiga salli yo'gab qilgandim. Shu sallisini mening davlatimda, diyorimda shuni ko'rishni xohlayman. Men bu o'zimning jinsidan bo'lgan, o'zimning millatidan bo'lgan bu menga zulm qilayotgan bu hukmronlarni ko'rishdim, ko'günimdan musulmonlarning hokimlarini ko'rishni xohlayman men. Chunki ularda adolat va deb arzu qilib ketishgan shu xalqlari masalan qachon keladi va Yevropa nurg'un davlatlar o'zining hukmronlaridan ishning kunni ko'rganligi uchun bu islomdan iborat bu dinimiz adolatni dunyoga yeyishni buyurganligi uchun shu vaqtdagi hukmronlarimiz xalifalar hammasi o'zlam yashab biz rohat yashasak bo'ldi boshqalar nima ishim bor deb shumay qanaqa qilsa o'zi yashab bu e'tiqod qilgan bu adolatni shu yerdagi xalqqa şu xalqni zulmdan, hukmronlarning zulmidan qutqizib, islomning adolatini keltirib, 600 yil mesela eng oxirgi xalifam 600 yilga yaqin dunyoga hukm surgan. Demak, bizning dinimizda, bizning tariximizda hech bir zaman boshqalarga zulm qilish yo'q. Bu harbiy harakatlar bo'lgan bo'lsa hammasi bu Allohning adolatini, islomning adolatini shu xalqqa kirganlar hech bir zaman ham dinga majburlanmagan masalan. Osmanlı xalifaligidan tortib kirib bo'g'ish fath qilib, unda musulmon bo'lsa, bo'lmasa vayron qilma demagan. Ammo xristianlar boshqa yerdan kelib Falastinni ishg'ol qilganda shu kirib bo'g'ish necha million musulmonni Falastin diyorini qon dengizga aylantirib o'tgan masalan. Ahli salaf urushlari qarab baqayli. Shu tarixlarni o'qisak hammani ko'ramiz. Ular qon dengizga aylantirdi bir yerni ishg'ol qildi. Chunki ularning tarixida ishg'ol va u zaminni butunlay vayron qilish va o'zining qilib olish va xuddi bizning zaminni qilayotgandek. Ama Müslüman bir yerga harbiy harakat qilsa-mu, shu xalqninki oldidan shu yerda yashayotgan xalqninki tinch, aman, adolatni yashashini ko'zlab qoladi. Inshaalloh bu programmalarni bu mazmunlardan keng doirada to'xtalishimiz mumkin oldiki programmalarda. Shunga bu muhim bir nuqta bo'lganligi uchun men biraz eslatib qo'ydim. Inshaalloh kelarki atki programmamizda Alloh umr basti ko'rishgacha aman bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Ya sayyidal kawnayn علم الهدى هذا المتيم في حماك نزيل لو صادفتني من لدنك عناية لأزور طيبة والنخيل جميل